Bir kun kelib shularni ham uzatamizda, lekin tushunayapsizlarmi, ota uchun eng og'ir narsa shu narsani anglash. Bir kun kelib mani erka qizimni, avaylab, qo'limda erkalab katta qilib o'tgan qizimni kimgadir berib yuboramanda, tushunyapsizmi? И keyin u odam keladida ishdan и erka qizim носки sini yechadimi? A nomard, manga ayt, o'zim yechaman. Erka qizimni ovqatiga baho beradimi? Bugun tuzi kam bo'pti. A mana ko'z yoshlarimdan qo'sh bo'lmasa. Erka qizimni, erka qizimga xiyonat qiladimi? Boshqa odamni erka qizi bilan.